Qaytavering, qaytavering. Mana Toshkentga jo'natyapmiz. Sobir Rahimov tumani Sabon mahallasiga. Keling, keling, keling. Keldingizmi? Bagajni oching, bagajni. Ertaga nechida jo'naysiz? Nechida jo'naysiz? Xohlasa soat sahar 2daga jo'nayapmiz. Sahar 2da jo'naysizmi? Ha, bo'ldi. Yaxshi, yam hozir keldingiz. Olib chiqing bexini. Mana o'sha Sobir Rahimov tumani Sag'bon mahallasiga 6 kilo bo'lsa ham o'sha zo'ridan jo'natyapmiz. Ertaga men sizga nomerini beraman, topshirasiz. Rahmat. Kam bo'lmanglar. Bo'pti. Sog' bo'ling. Oq yo'l. Xo'p, xayr, oq yo'l.